Rossiyada o'zbekistonlik erkak yettinchi qavatdan tushib ketgan bolaning hayotini qutqarib qoldi. Ketganda akaga pul kerak edi. Mana pul. Nima qilish kerak buni? Mana bunaqa qilish kerak. Dadasi! Dadasi! O'tiringda! O'tiringda! Dadasi! Dadasi, Rossiyaga ketasiz. Hozir ketasiz. Borib стройка da ham ishlamaysiz. Сварщик lik ham, malyarlik ham qilmaysiz. Дворник bo'lasiz, дворник bo'lasiz. Mana Xayrilla tepadan bolani ushlab olib, qarang, milliarder bo'lib ketdi. Siz ham дворник bo'lib, faqat yuqoriga qarang, tepaga qarang. Biror nima tushib ketsa, shartta ilib oling, xo'p, yuqoriga qarang, yuqoriga qarang. Dadasi, umidim sizdan katta. Boy bo'lib ketsak, mana uylarni qaytadan remont qildiramiz. Yuqoriga. Dadasi, remont qilamiz. Yuqoriga qarang, dadasi. Ha. Tapushkani almashtiray. Ay, boy bo'lib ketsangiz, o'shadan tufli olasiz. Yuqoriga, dadasi. Yuqoriga qarang. Alo, dadasi. Nima qildi? Ildingizmi? Tushmadimi? Bugun hammi? Mayli, dadasi, yuqoriga qarang. Yuqoriga qarang. Noumid shayton. Umidimiz katta sizdan. Hammaga kulgan baxt meni yerimga kulmaydi. Basharayam kuladigan bashar emasda. Alo, dadasi, tushdimi? Tushmadimi? Nimaga hammaga tushgan narsa sizga tushmaydi? Yuqoriga qarang, yaxshiroq qarab yuring, dadasi. Ye. Ana, ana, tushyapti. Ana, ana, tushyapti, tushyapti. Ana, ana. Nima ekan bu? Axlat tushibdi-ku. Hech bo'lmasa bir pishak mishak tushsa ham mayli edi. You done know. Down, you can bring me